Maktabgacha ta'lim yosh avlod tarbiyasining birinchi va muhim bo'g'ini. Chunki bola ayni bog'cha yoshida bilimni tez va oson o'zlashtiradi, bir umrga eslab qoladi. Demak, navbatdagi mavzu ta'lim tarbiyaning ilk o'chog'i haqida. Gap shundaki, keyingi paytda yurtimizning barcha mintaqalarida davlat xususiy sherikchilik asosida zamonaviy sharoitlarga ega ko'plab maktabgacha ta'lim muassasalari qurilib, bolajonlar ixtiyoriga topshirilmoqda. Albatta, bu hudud aholisi va ayniqsa ota-onalar quvonchiga sabab bo'lyapti. Sirdaryo viloyatining Guliston tumani aholisining ijtimoiy-iqtisodiy ahvolini yaxshilash, infratuzilmasini takomillashtirish maqsadida yil boshidan bir qator yangi obyektlar foydalanishga topshirilmoqda. Ayniqsa bu kabi go'zal binolarning xotin-qizlarimiz tashabbusi tufayli barpo etilishi e'tiborga molik. Xususan Dehqonobod shaharchasi Ibrat mahallasida qad rostlagan mana bu bino tadbirkor Dilnoraba Soliyeva va bankning imtiyozli 3 milliard so'mlik mablag'i hisobiga qurildi. Davlat xususiy sherikchiligi asosida ish boshlagan maktabgacha ta'lim muassasasida 100 nafar bolajonlarga ta'lim tarbiya berish imkoni yaratildi. 6 oy davomida mana shu muassasani qurib, bitirib, bugungi kunda foydalanishga topshirdik. 100 o'ringa mo'ljallangan muassasamizda bugun qariyb 90%ini qamrab oldik bugungi kunda. Bizning muassasamiz rus va ingliz tillariga moslashtirilgan bo'lib, bundan tashqari matematika, raqs, gimnastika to'garaklari bor. Shashka, shaxmatga e'tiborimizni qaratamiz va asosiysi mana shu maktabgacha yoshdagi bolalarimizda kitobga bo'lgan mehrni, muhabbatni uyg'otishni o'zimiz oldimizga niyat qilib qo'yganmiz. Shaharchaning qoq markazida aholi uchun qulay bo'lgan joyda barpo etilgan ushbu muassasada ingliz va rus tillari chuqurlashtirib o'qitiladi. E'tiborli jihati, qurilish ishlari 7 oyda nihoyasiga yetkazildi. Natijada 30 sotix maydonda bolalar o'yingohlari, yozgi suzish havzasi, sport mashg'ulotlarini o'tish uchun maydonchalar bolalar ixtiyoriga topshirildi. Rus tilida, ingliz tilida asosan bu yerda bo'lar ekan mashg'ulotlar ko'rib chiqdim. Ishonchim hosil bo'ldiki, bolalarimni shu yerga bersam, bizning ham farzandlarimiz til o'rganishga qolaversa, yaxshi sharoitlarda tarbiyalanishiga yana bir bora ishonchim hosil bo'ldi. Maktabgacha ta'lim tizimidagi islohotlar, tatbiq etilayotgan yangi dastur va innovatsion texnologiyalarning bugun amalda o'z ifodasini topishi, oilalarga quvonch olib kelishi barobarda farzandlarimizning komil inson bo'lib voyaga yetishlari uchun xizmat qilmoqda.